Tarixchi muallifi arab Muhammadxondan keyingi vaziyat haqida asossiz ma'lumotlarni keltirib o'tadi. Xususan, Xorazm taxtida hukmronlik qilgan Asfandiyor xon, undan keyin Abulg'ozi xon va undan so'ng hukmronlik qilgan Avaz inoqlar Safaviylarning xiroj to'lovchilari deb ko'rsatilsa, Eltuzar xon va Muhammad Rahim xon davrida mustaqil bo'lgan Xiva xonligi Alloh Quluxon va uning o'g'li Rahim Quluxon davrida doimo Qajar sultonlariga tobe bo'lib kelgan deya ta'kidlanadi. Xo'sh, aslida qanday? Xiva xonlari ichida Muhammad Rahim I hukmronligi davri albatta xonlik tarixi uchun o'ziga xos bir xususiyat kasb etadi. Ya'ni o'sha xonlikda tinchlikning o'rnatilishi, o'zaro qirg'inbarot urushlarga imkon darajasida chek qo'yilishi hamda ulug'lar o'rtasidagi turli xil xalqlar o'rtasidagi o'zaro nizoviy holatlarga chek qo'yilishi bilan ham belgilanadi. Bevosita otasining siyosatini davom ettirgan Alloh Quluxon 1825-yilda Muhammad Rahimxon bir vafotidan so'ng taxtga o'tiradi va 1842-yilgacha bo'lgan hukmronligi davrida u ham mamlakatda mana shunday otasining siyosatini davom ettirgan holatda bunyodkorlik ishlarini amalga oshiradi va xonlik harbiy qudratini ma'lum bir darajaga ya'ni yuksaltirishga erishgandan so'ng umuman qo'shni hududlarga harbiy yurishlarni ham amalga oshiradi. 1842-yilda 23-noyabrda Alloh Quluxon vafotidan so'ng taxtga uning 7 o'g'lidan biri Rahim Quluxon o'tiradi. 1842-1845-yillarda Xiva xonligida hukmronlik qilgan Qo'ng'irotlar sulolasining 6-chi hukmdori Rahim Quluxon Alloh Quluxonning varisi. 1842-yilning noyabrida Alloh Quluxon vafot etgandan keyin Xazorasibda hokimlik qilib turgan o'g'li Rahim Quli hokimiyatga keldi. Rahim Quluxon Alloh Quluxonning to'ng'ich farzandi hisoblanib, 1804 yoki 1805-yillarda albatta hijriy yil nisbatiga 2 yil olingan, tug'ilgan va 1845-yilda vafot etgan. Xonlikdagi, ya'ni Alloh Quluxonning o'zi Xivada o'sha Qo'ng'irotlar sulolasining 6-chi vakili hisoblanadi va 1842-yildan 1845-yilgacha, ya'ni vafotiga qadar hukmronlik qilgan. Xuddi shu davrda rus hukumat tomonidan Danilevskiy va Bazinerlar xonlikda bo'lib, Alloh Quluxon bilan muzokaralarni yakuniga yetkaza olmay, bu ish Rahim Quluxon zimmasiga yuklanadi. Natijada 1842-yil dekabrda Xiva xonligi va Rossiya o'rtasida majburiyatlar akti deb nomlangan hujjat imzolanadi. Mazkur hujjat orqali rus savdogarlarga ko'plab, jumladan xonlik bo'ylab erkin savdo qilish huquqi berilib, boj to'lovlari miqdori ham kamaytiriladi. Tez orada u kasal bo'lib qoladi. Shundan keyin oxirida o'zi muzokaralarni o'sha o'g'li Rahim Quluxon olib boradi. Alloh Quluxonni o'zi buni oxiriga yetkaza olmay vafot etadi 42-yil kuzida va o'g'li Rahim Quluxon bu yerda muzokaralarni davom ettiradi. Shunda Rossiya imperiyasining endi bu paytda ancha qo'li baland kelayotgan vaziyat shunaqa edi, siyosiy vaziyat va Rahim Quluxon bu o'sha shartnomani imzolab uni qabul qilishga majbur bo'ladi. Ya'ni o'sha o'rtadagi ikkita davlat o'rtasida erkin savdoni yo'lga qo'yish, o'sha rus elchilariga bu yerda hamma sharoitlarni yaratib berish, bojsiz savdo qilish va ayniqsa o'sha Sirdaryo, Amudaryo bo'yida deltasida sohillarida qal'alar qurishga ruxsat so'ragan, ya'ni bular o'sha qaroqchilardan himoya qilish uchun deb. Ana shu joylarini Alloh Quluxon qabul qilmaganda, shuning uchun bu muzokara juda ko'p cho'zilgan. O'sha yuqorida aytgandek, Danilevskiy aytdimi, biz ruhiy charchatdi meni shuda. Chunki xon qattiq turganda o'zini nimasida. Keyin mana Eronlik o'sha yerda fors asiriga tushgan qullar bor edi, ularni ozod qilish masalasi. Demak, mana shunaqangi siyosiy talabnomalar bor edi. Rahim Quluxon buni keyin imzolaydi. Albatta o'zini hamma holatini
qabul qilmagan holatda, lekin ular o'zini maqsadiga keyingi davrda, ya'ni rus elchilari erishadi. Elchilar xonlikni tezroq tark etish hamda o'z oldiga qo'yilgan vazifalarni bajarish maqsadida Rahimqul xon bilan muzokaralar o'tkazishadi. Va natijada 1842-yilning dekabrida ikki o'rtada ham Xiva xonligi hamda Rossiya o'rtasida majburiyatlar akti degan shartnoma imzolanadi. Ushbu shartnomaga ko'ra, demak, dastlab xonlik hududidagi mavjud barcha rus asirlari ozod qilinishi kerak bo'ladi. Bundan tashqari, Xiva xonligi hududiga kirib keladigan tovarlar, ya'ni mahsulotlar uchun savdo-sotiq ishlarida 5% dan yuqori bo'lmagan boj to'lovini joriy etish belgilanadi va bundan tashqari Amudaryo hududida, Amudaryoning o'ng sohilida ruslar uchun erkin savdo qilish hamda ruslarning Buxoro amirligiga yoki Xiva xonligi hududi orqali boshqa davlatlarga amalga oshiradigan savdo munosabatlarida xonlik tarafidan boj undirmaslik kabi bir qancha shunday bir keskin talablar qo'yiladi. Va buning evaziga o'sha Rossiyada bo'lib turgan Xiva fuqarolari undan oldingi, ya'ni Alloqul xon davrida rus imperatori tomonidan Xivada Rossiyadagi barcha Xiva fuqarolari asirga olinadi va ularning mol-mulki musodara qilinadi. Ya'ni xonga o'zini noroziligini ko'rsatish maqsadida shunday qiladi. Majburiyatlar aktida agar xonlik, ya'ni Rahimqul xon mana shu talablarni bajarsa, demak, Rossiyadagi Xiva fuqarolarini ozod qilish va ularning mol-mulkini qaytarib berishga, o'sha qaytarib berishi ta'kidlanadi va bundan tashqari u o'sha 1824-yilgi savdo karvoni talangan bo'ladi-ku. Ana o'sha savdo karvonidan kontributsiyasidan voz kechishi, ya'ni Rossiya tarafdan bor yo'g'i mana shu ikkita nima deydi, o'zini oldiga bir vazifa qo'yiladi, shuni bajarish. Xonlikka esa bir qancha keskin talablar qo'yiladi. Rahimqul xon majbur bo'ladi ushbu shartnomani imzolashga, shartnoma imzolanadi va shu tariqa o'sha ruslarning asta-sekin Xiva xonligi hududiga kirib kelishi jarayoni anchagina kuchayadi. Rahimqul xon davrida, demak, mamlakat hayotida jiddiy bir siyosiy o'zgarishlar yuzaga kelmaydi yoki umuman ijtimoiy iqtisodiy hayotda jiddiy o'zgarishlar sodir bo'lmaydi. Aksincha, o'zidan oldingi, ya'ni o'sha Alloqul xon davridagi mavjud tartiblar o'z holicha saqlab qolinadi. Rahimqul xon davrida tashqi siyosat qay darajada edi? Buni avvalo rus missiyasi vakillari misolida ko'rish mumkin. Xullas, 1842-yil rus missiyasi vakillari Danilevskiy va Bazinerlar Rahimqul xonning taxtga chiqish marosimiga ham guvoh bo'lishadi. Bu haqda manbalarda shunday deyilgan. 24-noyabr kuni xonlikning oqsoqollari va ko'zga ko'ringan e'tiborli saroy vakillari yig'ilishdi. Marosimda yangi xon boshdan oyoq yangi kiyimlarni kiydi va kiygizga o'tirdi. 3 marta xon, xon, xon deya ko'tarishdi. Shu tariqa Rahimqul xon taxtga o'tirdi. Bazinner bergan ma'lumotga ko'ra, xonning taxtga o'tirishi tinchlik bilan amalga oshdi. Sababi unga raqobat qila oladigan sulolaning yoshi ulug' odamlari qolmagan edi. Danilevskiy Hazorasbga inoqlik lavozimiga Rahimqul xonning ukasi Muhammad Amin tayinlanadi deya xabar beradi. ...1842-yilda Xiva xonligi hududiga Danilevskiy hamda Bazinyer elchiligi kelganda, ular bevosita o'sha Alloqul xonning vafotiga guvoh bo'lishadi va yangi xonning, ya'ni uning o'g'li Xazorasp hokimi bo'lgan otasi davrida Xazorasp hokimi bo'lgan Rahimqul xonning taxtga o'tirishini bevosita o'zlari bilan ko'rishgan. Va hattoki elchilardan biri Bazinyer buni o'z esdaliklarida shunday yozib qoldiradi. 24-noyabr kuni ertalab Xiva ulamolari hamda xonlikning e'tiborli vakillari Rahimqul xonni taxtga o'tirishga tayyorlashdi. Xon o'ziga xos bir o'sha tonlar, ya'ni xon kiyadigan kiyimlarni kiygandan so'ng
uni olib kelishdi va oq kigizga o'tirg'izishdi. Va uning to'rt tarafidan, ya'ni o'sha kigizning to'rt uchidan xonlikning e'tiborli vakillari ko'tarishdi va uch marotaba xon, xon, xon deya uni Xiva xoni deb e'lon qilishdi deb buni o'z esdaliklarida yozib qoldirgan. Xuddi shu ma'lumotlarni o'sha Danilevskiy esdaliklarida ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yigirma yettinchi dekabr Danilevskiy va Rahimqulixon o'rtasida shartnoma imzolandi. Unga ko'ra, Rossiyaga dushmanlik munosabatida bo'lmaslik, sahrolarda va Kaspiy dengizi atrofida talonchilikka yo'l qo'ymaslik, asirlarni ushlab turmaslik kabi bandlar o'rin olgan. Shuningdek, savdogarlar olib kelayotgan mollardan 5% dan yuqori bo'lmagan boj undirmaslik, Xiva orqali Buxoroga yoki boshqa davlatga ketayotgan yoki ortga qaytayotgan karvonlardan hech qanday to'lov olmaslik kabi shartlar qo'yiladi. Bu shartlar evaziga Rossiya tarafi ham o'ziga yarasha shartlarni zimmasiga oladi. Xususan, avvalgi talon-taroj qilingan karvon zararini xonlikdan undirmaslik, Rossiya hududidagi xivaliklarning xavfsizligini to'liq ta'minlashga hamda ularning huquqlarini boshqa Osiyo davlatlari savdogarlari ega bo'lgan huquqlar bilan tenglashtirishga va'dalar olinadi. Shuningdek, Rahimqulixon davrida 1844-yil savdogar Kurilov Xivada bo'ladi. Xonlik bilan suv yo'li orqali bo'ladigan savdo yo'lini o'zgartirishni taklif qiladi, ammo xon tarafidan bu taklif rad etiladi. O'sha Rossiyadan kelgan Danilevskiy Nikifirovlar tarafidan shartnoma taqdim etiladi. Majburiyatlar akti nomi bilan mashhur. To'g'ri, endi buni katta qismi amalga oshmay qolgan. Ya'ni, lekin shunga qaramasdan bu diplomatiya tarixida eng katta taraflardan biri. Shu narsani aytish kerakki, majburiyatlar aktida Rossiya bilan Xivaning qozoq yerlari bo'yicha o'zaro manfaatlari tartibga solingan edi. Boj masalalari, soliq, boj masalalari, karvonlar xavfsizligi. O'sha vaqti bilamiz, Sirdaryoning Orolga quyilish qismi, hozirgi o'sha nima Orol bo'yi atroflari bu eng asosiy Xivani ham, Rossiyani ham manfaatlari kesishgan joylar bo'lgan. Bundan strategik ahamiyat katta edi. Dengiz bo'yini, daryoni va Rossiyaning asosiy maqsadlaridan biri, Chorvet sistemasi maqsadlaridan biri Orolni keyinchalik to'liq o'rnashib, keyin bu yerda istiqomlar qurib, Amudaryoga chiqish. Bu juda katta harbiy siyosiy jihatdan tahdid edi Xiva mustaqilligiga. Keyin Rossiya baribir o'sha davrdagi Yevropani qudratli mamlakatlardan biri edi. Va buni juda yaxshi hisobga olgan Xiva xonlari va imkon boricha Rahimqulixon ham, undan keyingi hukmdorlar ham hatto Muhammad Rahmon 2 Firuz davrida ham biroz unga harakat intilishganki, Rossiya qo'shinlarini imkon boricha Sirdaryo Orol bo'yiga chiqarmaslik. Shuning uchun ham imkon boricha qozoq hududlarini mustaqilligini saqlab qolish imkon boricha joylardan Rossiyaning nima deydi, protektorati o'rnatilishiga yo'l qo'ymaslik. Juda kuchli manfaat. Ularni asosiy maqsadi Xiva xonligini kuchsizlantirish, sekin asta bir necha 10 yil davomida bo'lsa ham egallash edi. Chunki ular hatto Orol bo'yi xalqlari kerak bo'lsa, 19-asr boshlaridan bilamiz, turkman qabila sardorlariga, qoraqalpoq biylariga va Xiva xonligi tarkibidagi qozoq xalqlari rahbarlariga, biylariga maxsus inchilar yuborib, imkon boricha markazdan qochuvchi separatistik harakatni qo'llab-quvvatlashga intilishgan. Rahimqulixon buni to'g'ri hisobga olgan. Shuning uchun imkon boricha o'z davrida qisqa muddat hukmron qilgan bo'lsa ham shimol chegaralarini mustahkamlashga va bo'lajak urushga tayyorgarlik ko'rishga ham e'tibor qaratgan. Va bu urush baribir bo'lgan. O'sha bu urush bo'lgan chunki tobora Rossiya janubga tomon, Chorvasiyasi janubga tomon kengayib borayotgan edi. Rahimqulixon ham judayam bir o'zi zukko shahzodalardan edi. Ayniqsa o'sha Marfga yurish chog'ida unga o'sha bo'ysunmaydigan qabilalarni bo'ysundirish uchun otasi Olloqulixon hali tiriklik vaqtida ham undan iltimos qilib, "Ota, ruxsat bersangiz, men o'sha bir judayam bir
nima deymiz, muhim janglardan biri edi-da u. Shunga men bosh qilsangiz, shuni ham bir sinovdan o'tardim degan ma'noda otasining tirikligida yo'q, mana shunda katta-katta qo'shinni o'sha yurishlariga boshchilik qilgan Rahim Quloxon. U juda qisqa vaqt hukmronlik qildi. O'sha 1842-yil oxiridan 1846-yilgacha o'sha 3 yil oralig'ida davlatni boshqaradi. Lekin o'sha qisqa muddatda bo'lsa ham juda ham nima deymiz, o'sha strategik jihatdan to'g'ri qarorlarni qabul qilib, harbiy jihatdan siyosiy chegaralarni, ayniqsa janubdagi chegaralarni mustahkamlash, bo'ysunmagan o'sha qabila boshliqlarini bo'ysundirish, soliqlarni o'z vaqtida undirish masalalariga katta e'tibor bergan Rahim Quloxon ham. Madaniy sohada Rahim Quloxon davrida Dilovar, Said Mirzo, Junayd, Mirza Masihxon kabi shoirlar Xivada faoliyat ko'rsatgan. Tarixchi Ogahi Ola Quloxon hukmronlik qilgan davr to'g'risidagi Riyoz-ud-Davla kitobini 1844-yilda yozadi va Rahim Quloxon saltanati davriga bag'ishlangan Zabtatut Tavorix asarini 1846-yilda yakunlaydi. Garchi kam vaqt hukmronlik qilgan bo'lsa-da, yuqoridagi misollar Rahim Quloxonning ijod ahlini qo'llab-quvvatlaganidan dalolat. Rahim Quloxon davrida ham Dilovar, Said Mirzo, Junayid kabi shoirlar ijod qilishadi. Ogahi o'zining o'sha tarixiy asarlarini yozadi. Aynan Rahim Quloxon davrining bir qismida. Demak, Rahim Quloxonning o'zi asosan siyosiy ishlar bilan band bo'lganligi uchun ham bu ijtimoiy, iqtisodiy hamda davlat hayotiga, madaniy hayotga juda ham ko'p e'tibor qarata olmaydi. E'tibor qaratadi, lekin juda ham ko'p darajada emas. Xiva xonligi, umuman O'zbekiston tarixi uchun Rahim Quloxonning 3 yillik hukmronlik yillari deyarli albatta otasining siyosatini davom ettirgan holatda faoliyat yuritganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va uning davrida mamlakatda juda ham bir kuchli siyosat olib borilmaydi. Demak, Muhammad Rahimxon, bobosi Muhammad Rahimxon bir, o'zining otasi Allohxon singari bir kuchli siyosat olib bora olmaydi. Demak, o'zi umuman Rahim Quloxonning taxtga o'tirishi shunday baholanadi. Biz bilamiz, Xiva xonlarida xonlar tez-tez almashtirilgan. Bunga albatta turli xil omillarni ko'rsatish mumkin. Xonlik Xiva xonligi hududida Orol bo'yi o'zbeklarining yashashi yoki turkmanlar bilan chegara bo'lishi, chegarada bo'lganligi, bundan tashqari o'sha qozoq juzlari bilan munosabatlar o'sha xonlarning tez-tez almashuviga juda katta ta'sir ko'rsatgan. Mana shu omillar balki o'sha yirik kontekstda ko'rinadi. Agar tarixni o'qiydigan bo'lsak, Xiva xonligi tarixini o'qisak, mana shu jarayon yirik kontekstda ko'rinadi. Xiva xonligida o'zi bor yo'q ikkita sulola hukmronlik qilgan, Arab shohiylar, Shayboniylar sulolasi hamda Qo'ng'irotlar sulolasi. Lekin o'rtada, mana shu ikkita sulola o'rtasida Qozoqlar hukmronligini ham ko'rishimiz mumkin. Bunga asosiy sabablardan xonlarning tez-tez almashinuviga yana nima sabab bo'lishi mumkin? Turkmanlarning davlat siyosatiga aralashuvi, davlat boshqaruviga aralashuvi, tez-tez noroziliklar qilib turishi, xonga bo'ysunmaslikka intilishi, o'zlarini mustaqil deb e'lon qilishi va aynan Xiva xonlarini o'sha qisqa hukmronlik qilib taxtdan boshqa xonni tushirilib, boshqa xonni o'tkazilishida ham ularni o'rni juda ham katta bo'lgan. Albatta, saroy amaldorlari yoki umumiy bevosita saroyda faoliyat yuritayotgan ayonlarning bu boradagi o'ziga xos o'rni bo'lgan. Sababi ular ma'lum bir darajada ba'zida Xiva xonini qo'llab-quvvatlashgan bo'lsa, ba'zida mana shu turkmanlar yoki Orol bo'yi o'zbeklari tarafida turib, bevosita saroyni ichida xonga qarshi fitna uyushtirishda faol ishtirok etishgan. Shu tariqa Rahim Quloxonning 3 yillik hukmronlik davrida xonlikda jiddiy siyosiy o'zgarishlar sodir bo'lmadi. Bunga vaqt ham bo'lmagani tarixdan ma'lum. Xon 1845-yilda ba'zi bir manbalarda xastalikdan vafot etgan. Boshqa birlarda Rahim Quloxon Xorazon uchun bo'lgan janglarning birida halok bo'lgan deyiladi. Rahim Quloxon
ham nisbatan xuddi otasi singari nisbatan qisqa umr kechirgan, 1804-yilda tavallud topgan Rahimqulxon 1845-yilda vafot etgan, taxminan 41 yil yashagan. O'sha o'zining qisqa muddat bo'lsa ham va imkon boricha Rossiya bilan munosabatlarni, diplomatik aloqalarni yaxshilab turib, Rossiya bilan urushni qisman oldini olishga harakat qilgan Rahimqulxon. O'sha boshqa hukmdorlar Rossiya bilan munosabatlari kerak bo'lsa, o'sha nima Orol bo'yiga bo'lgan yoki hozirgi Qozog'istondagi uning nimalarini tan olmaslikka harakat qilsa ham, lekin Rahimqulxon imkon boricha Rossiya bilan munosabatlarida diplomatik yechim topishga harakat qilgan, hatto elchilar jo'natgan 1843-yilda, uning elchisi hatto Peterburgga ham borib, Nikolay I qabulida ham bo'ladi. Rahimqulxon 3 yil hukmronlik qildi va hukmronligidan so'ng ukasi o'sha Muhammad Aminxon taxtga o'tirdi. Muhammad Aminxon shunda Qo'ng'irotlar sulolasining 7-chi vakili sifatida mamlakatni boshqaradi. Albatta undan keyingi jarayonlarda biz o'sha Chor Rossiyasining, umuman Rossiya imperiyasining Xivaxonligiga tazyiqin kuchayganligini ko'rishimiz mumkin. Dastlabki bu qadam esa mana shu 1842-yil dekabrida Rahimqulxon davrida tuzilgan majburiyatlar akti shartnomasi bo'ldi. Demak, bu shartnoma noteng shartnoma hisoblangan. Sababi xonlikka o'sha tazyiq o'tkazishlar, urinishlar bo'lgan, o'sha shartnoma bandlarida ko'rishimiz mumkin. Lekin Xivaxoni bir jihatdan tashqi siyosiy aloqalarda Rossiya bilan munosabatlarni bir muncha tinchlantirib turish maqsadida ham ushbu shartnomani imzolashga majbur bo'lgan. Shundan so'ng Xiva taxtini Rahimqulxonning ukasi Xazorasp hokimi Muhammad Aminxon egallaydi. Muhammad Aminxon 10 yil, ya'ni 1845-1855 yillarda xonlikni idora qiladi.